Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Va bugungi videolarimizda yana biz Surxondaryo viloyati Denov tumanidan barakali hisori qo'ylarimizni sizlarga tanishtirishni boshlaymiz. Oldin bitta qayring, bir qarab hayding. Xo'p do'stlar, bundan oldingi videolarimizda o'sha qo'ylarning sifati haqida sizlarga qisqachagina ma'lumot berib o'tgandik. Ushbu ma'lumotlarimizni biz yana davom ettirsak, qo'ylar bor, o'sha hisoriga o'xshaydi, lekin jaydari bo'ladi. Qo'ylar bor, misol uchun jaydariga o'xshab turadi-da, lekin hisori bo'ladi. Biz bularni qayerdan farqlaymiz, qayerdan anglaymiz? Narx borasida ham hamma har xil narx qo'yib sotyapti, hisorini narxida qo'yib sotyapti, lekin hisori deyilyapti. Qayerdan farqlaymiz desangiz, qo'ylarimizni junidan uni farqlash unaqa qiyin emas. Qo'ylarimizni shunday hisori qo'ylarimizni junidan o'sha qo'yni haqiqiy hisoriligini farqlash mumkin do'stlar. Ana shu narsaga e'tiborli bo'lasizlar. Keyin qo'ylarimiz, hisor qo'ylarimiz oldin ham ko'p aytganmiz. O'sha oyoqlari, poylari, oralari keng, ancha baquvvat bo'ladi. O'sha oldilari, to'shlari ham hamma yog'i juda kelgan bo'ladi. Yana bir naqlni shu yerda eslatib o'tmoqchiman. Jo'jani kuzda sanaymiz deyishadi, indamang. Jo'jani kuzda sanaymiz deyishadi. Shu yerga nima qilaveramiz? Haydaveramiz. Lekin qo'ylarimiz haqida uni deya olmaymiz. Qo'ylarimizni bahorda sanaymiz desak juda to'g'ri bo'ladi. Nega unaqa deyapsiz desangiz, chunki qo'ylarimiz qishda bolalaydi. Qishda bolalab, bahorda o'sha nimalarini, o'sha qanday chiqqanini ko'rasiz qo'ylarimizni. O'shanda qo'ylarimizni, mana hisor qo'ylarimiz haqida bitta narsani aytaylik, 1-10% gacha bola beradi hisor qo'ylarimiz. O'sha mavsum yaxshi kelgan yillari 1-20% gacha bola beradi. Ana shu narsaga e'tiborli berasiz. Hozirdan bizga tushadigan ko'p savollar shuni bizlarga aytayaptiki, qo'yim bola tashadi, qo'yim nima uchun bola tashadi, bir silos bo'lganmi, o'tgan yili bunaqa emasdi, yoki mana shunaqa savollar uje boshlandi. Endi qayrazlar, o'shaning uchun men o'sha aytdimki, qo'ylarni bahorda sanaymiz deb, o'shaning uchun men shu gapni aytdim. Qo'ylarimiz qancha o'zi sog'lom bo'ladigan bo'lsa, buni bilasizlar, sog'lom onadan sog'lom bola tug'iladi. Bozordan ko'rsatyapmiz, 1,300,000 ham qo'ya olyapti. Lekin u qo'y sog'lom emasligini, o'sha qo'yni o'zi rangi, turishi, boshini egishi, o'sha jigari ketganini qo'yni o'zi holati aytib turibdi. Sog'lom onadan sog'lom bola tug'iladi. Ertaga uni dorisi, ukoli, e'tibori, ortiqcha vaqti sarflashingiz, hamma narsani agar biz inobatga oladigan bo'lsak, u qo'ylarimiz navbatiga sizga qimmatga tushib ketadi. Lekin bizni mana shu barakali qo'ylarimiz o'sha bola berishlari ham, bolani o'zi mana yana bir xil savollar bundan baqa ko'payaveradi. Nima uchun bolasini olmayapti? Birinchi tug'ishi bo'lgani uchunmi? Bolaga sut kelmayapti. Qanaqa vitamin ukol qilishim kerak? Shu narsani bilib olinglar. Biz mana galdir chiqishlarini ham hammasini aytganmiz. Bizni qo'ylarimizda, men o'sha daji qo'chqorlarimizda ham boqqanimizda ham, endi qo'ylarga umuman vitamin kerak emas, buni 100% ishonch bilan aytamiz. Lekin qo'chqor daji boqqanimizda ham qo'zi qo'chqorlarni o'sha vitamin ukollarini o'sha tajriba uchun qilib ko'rganimizda hech qanaqa deyarli foyda bermaganini ko'rganmiz. Sababiki, agar qachonki organizm o'sha kuchsiz bo'ladigan bo'lsa, haqiqatdan o'sha dori foyda beradi. Agar organizm kuchli bo'ladigan bo'lsa, u siz qiladigan vitamin ukoliz umuman foyda bermaydi. Chunki organizm o'shandan ko'ra yaxshiroq ishlayapti. Ana shu narsalarga e'tibor berasizlar. Biz sizlarga mana shu sotadigan har bir qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumotlarigacha berib aytib, ishonch bilan sotyapmizki, ertaga olgan odam albatta bizning kanalimiz orqali olib, o'sha baraka topishini xohlaymiz. Xo'p, demak, bu yerda qo'ylarimizga kelamiz. 40 bosh qo'yimiz bor.
Birkaçını uçlayıp kursatın. Başını uçlayın. Başını uçlayın. 40 boş koyularımız var. Koyularımız hamması yoş yoş. Hiç an kayıtırın can. Kayıtırın koyu gitmezsin. Kayıtırın. Buna dişini kursatın. Dişini kursatın. Yine koyan coğularını kursatamız. 8 çekene. 6 çiçten çıkıp 8 çiçke doldurdum. Ne tuşini sarman geç. Anışını çıkarın. Koyumuz karayla aşağıallah. Dumasını kursatın. Metrimizden kop gitti. Kursatardık. Koyurun. Böyle. Yaxshi, eniga, eniga ham e'tibor beringizlar. Qo'ylarimiz eniga ham. Uchtadan yana bir ikkitasini ushlab tishlarini ham ko'rsataylik. O'tgan marta 50 ta qo'y qo'yuvdik. Bu yerdan hozir nechta? 10 tachalar qolgan. Bu qo'ylarimiz 50 tadan ichidan 40 tasini berdik. 10 ta yaxshisini olib qoldik. O'zimiz tanlab berganmiz chunki. O'zimiz tanlab berganmiz. O'sha dagovor shunaqa bo'lgan. 10 ta yaxshisi bu qo'ylarimiz ichida 2 tishi ekan, mashalloh. Qolgan hozir umumiy hisobda yana 30 ta qo'shilgan bo'lsa, 10 tasi o'sha eskilaridan. Shuni ham aytib o'tib ketaylik, do'stlar. Xo'p, bu ham dusoqqa o'xshayapti. Bu ham dusoqqa o'xshayapti. Mana yaxshi, zo'r. Mashalloh, mana dusoqqa chiqqan qo'ylarimizni e'tibor berasizlar. Juda yaxshi qo'ylarimiz, qirg'ligi, sifatlari yaxshi. Barchalaringizga mana shunday barakali qo'ylar tilab qolaman do'stlar. Mana chora qo'yimiz ekan, yaxshi. Do'stlar, albatta like tugmalarini bosib bizni qo'llab qo'yingizlar. Albatta barchalaringizga shunday qo'ylar nasib qilsin deymiz. Amallarimiz niyatga bog'liq. Siz bitta like bossangiz, bu o'sha 4-5 kishigacha tarqaladi. Bu ham dusoq ekan. Yaxshi. Mana bu uylari 80 kelib qoladi. Bu ham dusoq ekan. Ana shunday. Yashang. Bo'ladi, bo'ladi. Mayli, qolganlarni qiynavermaylik. Xudo xolasa hammasi bog'oza, qo'chqor ichida yuribdi. Yaxshi, qo'chqorimiz ichida yuribdi. Qo'ylarimiz hammasi homilador, qochmagani ham yo'q, chunki qo'chqor agar qochmagani bo'lganda edi, qo'ylar qo'chqorimiz sakragan bo'lardi. Lekin qo'chqorimiz sakramayapti. Yaxshi, mana qo'chqorimiz ham oldingi marta ham ko'rsatdik, qo'chqorimiz mana shu qo'ylar ichida yuribdi. Agar olaman desangiz, qo'shib beramiz, agar olishsa. Yo'q, sotmaymiz. Sotmaymiz. Sotmaymiz, mayli. Demak, qo'chqorimizni bermas ekanmiz. Bo'pti, demak, narxlariga to'xtalamiz. Qanchadan narx qo'yamiz buraga? Ayting. 3700 dan qo'yamiz. 3700? 3700 kami bor, ha, xudo xolasa. Kami bor, xudo. Kami bor, demak kami bor. Dastavka qilib berish imkoniyatlarimiz bor. Dastavkalarni kelishamiz do'stlar. Ana qo'ylarimizga narxlarini qo'ydik. Oldilarini ham bitta yurishini ko'rsataylik. Hayding qani. Old tarafdan ham bitta ko'rsataylik. Hayding. Yashang. Hayding. Qo'ylar o'zi oldi yelin sotib qolgan aka. Yelin solganmi? Mana shu turib turar. Yaxshi. Yelin sotib qolgan bo'lsa, o'zi qorin taylab qolgan. Hammasi bilinib yotibdi o'zi. Mana mashallah. Elin solib qo'ygan qo'ylarimiz. Ana shunday do'stlar. Bizni bergan ma'lumotlarimiz albatta sizga manfaatli bo'ladigan bo'lsa, albatta o'sha kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Va bizni haqqimizga ham, o'sha faoliyatimizga ham, o'sha haqqimizga duo qilib qo'ysangiz, shu katta qo'y 8 tish qo'y. 8 tishmi? Yaxshi. 8 tish hozir nechta edi ichida umuman? Umuman 3ta chiqadi, 4ta chiqishi mumkin. 3ta, 4ta chiqishi mumkin. Qolgan emas, 2 demak, 4, 6 tish qo'ylarimiz, ha. Yaxshi. Mana shuni haydab ketaverasizki, chiqir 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 ketaveradiku. Buni nimasi boshqacha, gashti boshqacha. Qo'yni tishingan odam uni biladi-da, qo'yning gashti boshqacha. Mayli, indamay qo'ching. Qo'ching, ketaversin, mayli. Mayli. Haydang. Haydang. Mana do'stlar, videolarimizni sizlarga baholi qudrat qodir qilganicha qo'ylarimizni ko'rsatib o'tib ketdik. Bu yerda mana ko'p har bittasini ushlamadik, chunki bo'g'oz qo'ydi, ha deb quvolab ushlash to'g'ri emas. Faqatgina sizlarga mana shunday qo'ylar bundan-da ziyodasi nasib qilsin deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.